intilib kirganlarni qabrda azoblanishlariga aynan shu sifat sabab bo'ladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan rivoyat qilingan mashhur hadis bor. Bu hadisda aytiladiki, O'zi va barakot alayhissalotu vassalom yo'lda ketayotib ikki qabrni oldidan o'tdilar. To'xtab turib, mana shu ikkisi azoblanyapti dedilar. Ikkovlari katta narsada azoblanayotganlari yo'q. Bitta narsa siydagidan qoplanmasdi. Ya'ni yaxshilab qoplanmasdi. Ikkinchilari chaqimchilik bilan yurar edi dedilar. Bir rivoyatda g'iybatni ham aytilgan. Ya'ni ikki xil rivoyat bor. Birida g'iybat, ikkinchisida chaqimchilik. Va o'sha yerda bir qo'l shohni olib ikkiga bo'ldilar-da, birini bir qabrning ustiga, birini bir qabrning ustiga sanchib qo'ydilar. Shular quruguncha ularni azobi yengillab turadi dedilar. Ya'ni bu shohidlik. Payg'ambar alayhisolatu vassalomning o'zlarini ta'kidlab aytgan gaplari misol namuna sifatida azoblanib turgan qabr sohiblarini ko'rsatganlarini o'zi bu narsa haqiqatda bo'lib o'tganligini ana bundan keyin ham doim bo'lib turishini siz bilan bizga anglatadi. Ana shu ma'noda biz qabr azobida qolmaslik niyatimiz, umidimiz bo'lsa, ana shu azobga sabab bo'ladigan narsalardan biri bo'lmish chaqimchilikdan o'zimizni saqlashimiz kerak. Nihoyatda ehtiyot bo'lishimiz kerak.